bana işgal zor. Nima? İşgal zor. Nima da qilma xolo bana işgal zor. Nima? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men afsuski bugun yana video murojaat qilishga majbur bo'ldim. Sababi san'atkorlar, aktyorlar, qo'shiqchilar va shunga o'xshagan sportchilar va yulduzlarimizni reklama roligiga taklif qiladigan katta-katta zavodlar, firmalar va katta-katta tadbirkorlarimizga murojaat qilmoqchiman. Men 200 millionga bitta reklama roligiga tushib beraman desam, kimdir uchun juda katta pul, san juda katta pul so'rasan, bu pulga bitta reklama roligi ko'plik qiladi dedi, lekin kimlardir uchun arzimagan pul ekan. Bo'pti, men beraman ukam. Men shu shuni narxing degan gaplarni qilishyapti. Katta-katta zavod xo'jayinlari telefon qotdi, katta-katta biznesmenlarimiz qotdi. Men bitta narsani aytib qo'yaman. Men 200 millionga tushishim mumkin bir nima deydi, hali endi ko'tarilib kelayotgan katta-katta mana bu ish boshlayotgan tadbirkorlarimizga, lekin undan kattalarga tusha olmayman. Mana tushishim mumkin. Mana yaqinda kiyim-kechak do'koniga tushdim. Leon Brand, Next degan. Keyin Buknomi kompaniyasiga tushishim mumkin 200 millionga. Lekin men misol uchun JM'ga yoki Imzoga yoki Sochne Dalina yoki shunga o'xshagan yoki Manzavod bo'lishi mumkin. O'zbekistonda eng katta zavodlarimiz, eng katta O'zbekistonda eng o'zini bir brendli darajada hisoblagan firmalarga yoki zavodlarga yoki biznesmenlarimizning reklama roliklariga men 200 millionga tushmayman. Shuni aytib qo'yay. Moshna zavod bo'ladimi? Gilam zavod bo'ladimi? Bir kunda deylik kamida bir 1 million 2 million dollar oborot qiladigan zavodlarimizni reklama roliklariga men litso bo'lib reklamasiga tushib berishim uchun kamida 1 milliardga tushib beraman. 1 milliarddan 1 so'm kamiga men O'zbekistondagi eng katta lider o'sha qurilish sohasigami, dom qurilishlarimi yoki boshqa reklama roliklariga men tushmayman. Boshqa san'atkorlarimiz, reyting san'atkorlarimizdan ham iltimos qilgan bo'lardim, o'zlaringiz yuzlaringizni qadrlanglar degan narsani. Agar pullaringiz yetmasa, undan kamiga boshqa yulduzlarimiz ham bor, ana olinglar. Davron Kabulov olinglar, Munisa Rizayevani olinglar, mana Halima Xonlarni chaqiringlar, yoki mana boshqa aktyorlarimiz bor, 50 ta aktyor olib kelib qo'ysangiz bo'ladi 200 millionga, 300 millionga. Kimlardir mani norozi bo'ldi, sen 200 million ham so'raysan bitta rolik uchun dedi, lekin mana kimlardir bo'ldi, men beraman, ertaga kelib tushib ketgin deyapti. Men ularga men tushmayman 200 millionga, eng kamida 1 milliardga tushishim mumkin. Shuning uchun mana xohlasalaringiz boshqa san'atkorlarni taklif qilinglar, lekin men hech qachon tushmayman. Mana avtoraqam firmasi bilan kontrakt qildik, taksi time degan o'zimiz anaqa ochdik, lekin bundan kamiga men tushmayman. Yo'q, o'g'ri ham bo'lmaydi, menga aloqaga chiqib, men undan ko'ra pulsiz uyda o'tirganim yaxshi. Lekin yana shu narsani aytib qo'yay, menga kimdir reklamaga tushganligim uchun agar 1 milliard beradigan bo'lsa, men uni juda ham katta qismini men xayriya ishlariga sarflamoqchiman. Tuzib qo'ygan ro'yxatim bor. Juda ham qiynalgan, ezilgan, bugungi kunda juda ham pul zarur bo'lgan oilalar bor. Men o'shalarga bermoqchiman. Va har doim shunaqa qilib kelaman. Bu faqat bu narsani men ko'rsatmayman. Bu narsani ko'rsatish juda ham noto'g'ri deb hisoblayman. Kimdir o'sha narsani to'g'ri deb hisoblaydi va o'sha narsa orqali o'zini bir reklama qilib piar qilayotganlar ham bor, lekin men xayriya ishlarimizni hech qachon birovga aytish ham, ko'rsatish ham, bu narsani bildirish ham xohlamagan bo'lar edim inson sifatida. Shuning uchun sizdan iltimos, sizlar bizani yuzimiz orqali o'sha bizneslaringizni rivojlantirasizlar. O'zbekistondagi eng katta
zavodlar nima sizlar uchun 1 milliard pul sizlar uchun hech narsa emas. Shuning uchun shu to beringlar shu pulni i bizga men tushib beraman roliklaringizga. Bo'lmasa o'zlaringiz ham bilasizlar bugungi kunda agar men tushib bermasam sizlar roliklaringizni, sizlar zavodlaringiz butunlay sinib yo'q bo'lib ketishi ham mumkin. I meni bitta yuzimni orqasidan sizlar qancha biznes qilasizlar, qancha pul topasizlar? Kamida 100 milliard pul topasizlar. 200 milliard topasizlar. Bilaman necha pul abrot qilayotganlaringizni, necha pul topishlaringizni men juda ham yaxshi bilaman. To'g'rimi? Shuning uchun menga bitta intervyuda anaqa deb qo'yding deb turib, meni mana shu o'zlaringiz qarishlaringizdan o'lcha men tilimdan ushlamoqchi bo'lib turib, anaqa qilmanglar. Xohlagan joylaringizga anaqa qilishlaringiz mumkin, lekin men O'zbekistonda eng lider kompaniyalarga, eng lider firmalarga, eng lider zavodlarga, fabrikalarga men 1 milliarddan kamiga tusha olmayman, tushmayman reklama roligiga, hech qachon tushmayman. Va boshqa ijodkorlarimizdan ham iltimos qilgan bo'lardim. Sizlar ham o'zlaringizni qadrlaringizni bilinglar, zo'r bo'ladi. Eshito bizani yuzimiz orqasidan juda o'ta katta bizneslar bo'ladi. Omadlaringizni bersin. Ming bor uzr agar gapim yoqmagan bo'lsa.